Nexia 2 ekranlı nov deydi bu do'stlar. 2015 yil ishlab chiqarilgan tashqi vidi Nexia 2 Mokra svet. Salon qismiga keladigan bo'lsak, nov deymiz. O'zlaringiz kommentariya yozaverasizlar. Hamma detalini e'tibor berilgan novni proyekti deysiz. Ayani shart emas aytib o'tirish. 2015 yil 98 ming kilometr yurgan, kovunli karbon qilingan. Mexanika, Dons Pro 6 lyuks konditsioner, bellar ham yonadi полностью. Звезды небо deysizlarmi? Ходовой полностью o'zgargan, qaranglar, o'ziniki barabon bo'ladi. Epikanikimi? Shuni qo'ygan. Diska, yumshoq balon, benzinda паук, hamma narsa bor. Necha so'mga bera olamiz? Beramiz 95. 95 million so'mdan kelishiladi. 2015 yil Dons 1.6 lyuks konditsioner, salon полный шумка и полный Merс o'tibdi. Mashina идеальный. Чётко. Telefon nomer 94 672 75. Bir kommentariya qoldiringlar. Shu qidirib yurganlarga tashlab ham qo'yinglar. Lekin mashina вообще mehrni birini berganlar bor. Mana yana. Necha yil vaqt ketdi ishining holatiga kelish uchun. Ketadi. Sog', sog'.